Aziz obunachilar, bugun biz sizlar bilan Yevrosiyo mebel korxonasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan Nafis nomli yotoqxona to'plami haqida suhbatlashamiz. Demak, to'plamdan o'rin olgan divan, shkaf, trumo va ikkita tumbochka. Oltita eshikli mustahkam sifatga ega bo'lgan shkaf, vakuum mexanizmiga ega bo'lgan tumbochkalar. Qolaversa, mana shunday bejirim bo'lgan trumo sizning yotoqxonangizga o'zgacha, ya'ni yangicha qiyofa bag'ishlaydi. Trimoning hajmi 1.67 ga 2.10 santimetr bo'lsa, yotoqxona divanining hajmi 1.87 ga 2.20 ni tashkil etadi. Klassik uslubda ishlab chiqarilgan ushbu divanni siz faqatgina Yevrosiyo mebel showroomidan topishingiz mumkin. Qaytgancha to'lovlar siz istalgan usulda amalga oshiriladi, chunki Yevrosiyo mebel korxonasi o'z mijozlari uchun barcha qulayliklarni yaratib beradi.